Hech qayerda bo'lmagan mega скидка. Ko'pchilik ayol qizlarimiz mendan моющий пылесос arzonroq qilib bering so'rashadi, lekin baribir shunda ham qimmat, ya'ni 500-600 atrofida bo'ladi. Men sizlar uchun mega chegirma qilib bermoqchiman. Bunaqa hech hali hech kim qilmagan texnika обзор inshaalloh qilib beradi. Narxini shu darajada arzon qilib beraman, hayron qolasizlar. Narxi oxirida bo'ladi. Undan oldin bitta обзор qilib beraman. Agar sifati yoqsa пылесос imni like, подписка esdan chiqmasin, narxi oxirida. Buni ulaymiz va bemalol yumshoq mebeldan qilib olsanglar bo'ladi va mashinadan yuvib olsanglar bo'ladi. Jamila deb qotib qolgan eski donlardan bemalol olib beradi. Sifatini ko'rdingiz, sifati juda ham zo'r va официальный 3 yil kafolati bor. Bu kafolat O'zbekiston bo'ylab servis sentri ham bor. Inshaalloh bunaqa пылесос, bunaqa narxga faqat texnika обзор da, narxi скидка da, mega скидка da $199 plus O'zbekiston bo'ylab доставка mizni mutlaqo bepul yetkazib beraman. Lekin soni juda ham kam, ulgurib qolish kerak. Inshaalloh bunaqa narxdan keyin bunaqa.